Kuldi? Kim ustingdan kuldi? Boshqa odam yo'qmi uyga? Bor. Seni yaxshi ko'ramiz. Meni ustimdan kulasizlar, faqat meni ustimdan kulasizlar deydi. Bitta gapirdim, ustimdan ko'radilar. Hech kim kulmaydi ungacha. Zeriksam zerikay. Zeriksam zerikay, sizlarga aytmayman deydi. San u kuni aytding, man ish qilmayman, o'zim bosib olaman deding, yana shunaqa qiliqlaringni qilyapsan, qo'rqityapsan cho'ta odamni. Odammanmi? Odammanmi? Hı? Odamsan. O'zizlar odamsizlarmi? Hı, odamsan. Odam emas jonim. Sen odam, faqat sen. Sizlarda gapirib ko'taga dedim. Ko'tim kichkina bo'lib qoldi. Bitta sizam kuldingizmi? Qachon? Man seni yaxshi ko'rganimdan gaplaringga kulaman. Mani ustimdan kulabsizlar. Odam adammi? Odamman. Man baqaman, baqamasman. Bu nechaga kirdi? Nima man bilan bunaqa muomala qilyapti? Bir Odamlarning kallasi katta bo'lmaydi. Ha? Nima biladi? Aqli katta bo'ladi. Sizlarda miyasi bormi? Sizlarda miyasizlar bormi? Yo'q. Hammalar Kalla bor sizlarda. bunga, kalla. Kalla qo'yda bo'ladi, odamda bosh bo'ladi.